Biz Polyglot Language School o'quv markazi Samarqanddagi yirik til maktablaridan birimiz. Bizning filiallarimiz Samarqand bo'ylab 5 ta lokatsiyada joylashganligi sababli biz o'zimizning xodimlarimizni samarali va sifatli dars berib ketishlari uchun ularning kelib ketishini Workly tizimi orqali nazorat qilamiz. Biz Workly bilan 6 oydan beri hamkorlik qilamiz. Bizning xodimlarimizning ish jadvallari turli xil bo'lganligi sababli biz hammani ham nazorat qila olmas edik. Workly tizimi bizga ushbu qulaylikni yaratib berdi va biz har bir xodimni o'z vaqtida o'z darsiga kelib yetib kelishiga xavotir olmasak bo'ladi. Workly orqali xodimlarning ish vaqti Face ID tizimi orqali boshqarib boriladi va har bir xodimning qachon kelib, qachon ketganini ma'lumotlarini kompyuter orqali bizga yetkazib beradi. Biz Workly tizimidan juda ham mamnunmiz. Bu bizning ancha ishlarimizni yengillashtirib, kelib ketish jarayonlarimizni avtomatlashtirib berdi. Siz ham 5 ta filiali bor va 200 dan ortiq xodimlari bor korxona kabi o'zingizning xodimlaringizni kelib ketishini to'g'ri tashkillashtirmoqchi bo'lsangiz, Workly tizimining bepul versiyasidan foydalanib ko'ring.